Prezidentning Samarqandga tashrifi aeroportda boshlanib, yana aeroportning o'zida yakunlandi. Soat 19:00larda yangi terminal binosida davlatimiz rahbarining viloyatga safari yakunlari bo'yicha yig'ilish boshlandi. Bu safar majlis ancha keskin va tanqidiy ruhda o'tdi. Shavkat Mirziyoyev faoliyati davomida kamchilik va sustkashlikka yo'l qo'ygan viloyatdagi 10 ta rahbarni o'sha yerning o'zida ishdan oldi. Prezident korteji yana Samarqand xalqaro aeroporti tomon harakatlanmoqda. Betakror ko'rinishda barpo etilgan yangi terminal ayniqsa oqshom mahalla kishi ko'zini quvontiradi. Ammo bu yerda bo'lib o'tadigan yig'ilish unda ishtirok etadigan viloyatning aksariyat mas'ul rahbarlarini quvontirmasligi aniq. Kerak bo'lsa 50% odamni ishdan olib ketaman. Nimaga? Menga endi bu siyosatni pastga tushirgan siyosatni halol va vatanparvar bo'lgan odam bilan men odamlarni rozi qilishim mumkin. Kutib o'tirgan, bersang yeyman degan odamlar bilan biz qilolmaymiz hech bo'lmasa. Katta yo'lga chiqdik. Bu yil Samarqand uchun sinovli yil. Shunga qodirmi biz, yo'qmi biz deb men o'zim ichimga ishonmasdan bugun kelganimda maqsadim shu. Shuning uchun agar biz kamchiliklarni gaplashib to'g'ri yo'l topmasak, balamparvoz gap bilan yana oyog'imiz yerdan uziladi. Prezident yig'ilishni tanqidiy ruhda boshladi va shahar va tumanlardagi dolzarb ijtimoiy iqtisodiy masalalarni ko'rsatib o'tdi. Dastlab kommunal sohadagi kamchiliklarga to'xtalib o'tildi. Viloyatdagi ko'p kvartiralar uylarining 575-tasi 27,5 ming xonadon yoki 27,5% markazlashgan issiqlik ta'minotiga ulangan xolos. Odamlar rozimi bizda qishdi kunida? Qanday baho beradi prezidenti vakiliga, hokimga va hokimning atrofidagi noinsoflarga? Shuncha imkoniyat yaratib berganmiz, pul berganmiz, bergan pulni o'zlashtirmagan Samarqand viloyati. Viloyatda 25-40 yildan buyon foydalanib kelayotgan 64 ta podstansiya, 7 mingta transformator, 6,5 ming kilometr elektr tarmoqlari yangilashga muhtoj. Prezident viloyat hududlariga taalluqli har bir sohaga oid muammo va kamchiliklarni birma-bir sanab o'tdi. Tibbiyot sohasida 14 yoshgacha bo'lgan bolalar orasida kasallik ko'rsatishlari Nurobod va Toyloq tumanlarida 60%ga, Oqdaryo, Payariq va Samarqand tumanlarida 10%ga oshgan. Shuncha biz e'tibor qilyapmiz. Mana shu men shuncha kuyib pishib, birlamchi, birlamchi bug'un, birlamchi bug'un deb gapiryapman, lekin janob rayonning hokimlari, shunga mutasaddi odamlar oyog'i yerdan uzilgan Samarqand viloyatida. Davlat rahbarining qo'lidagi ma'lumotlarga ko'ra, viloyatda bank kredit tizimida ham bir qancha muammolar mavjud. Viloyat banklarida bugungi kunda 965 milliard so'm muammoli kreditlar mavjud. Bu borada yo'l qo'ygan kamchiliklari uchun Markaziy bankning viloyat boshqarmasi rahbari lavozimidan ozod qilindi. Yig'ilishda ta'kidlanishicha, suv tejovchi texnologiyalar joriy qilish uchun ajratilgan subsidiya mablag'lari maqsadsiz ishlatilgan. Yo'l transport hodisalari, jinoyatlar soni oshgan. Shuningdek, sektorlar faoliyatiga ham baho berildi. Ta'kidlanishicha, ayrim hokimlar poraxo'rlik, tanish bilishchilikka yo'l qo'ygan, odamlar dardiga bee'tibor bo'lgan. O'ta tanqidiy ruhda o'tgan yig'ilishda davlatimiz rahbari viloyatdagi sektorlar rahbarlari va tegishli mutasaddilar juda sust ishlayotganini ko'rsatib o'tdi. Faoliyatida jiddiy xato va kamchiliklarga yo'l qo'ygani uchun Samarqand tumani hokimi, Nurobod tumani hokimi, Markaziy bankning viloyat boshqarmasi rahbari, shuningdek, Oqdaryo tumani prokurori, Samarqand shahri, Samarqand va Oqdaryo tumanlari ichki ishlar bo'limi boshliqlari, shuningdek, Urgut va Payariq tumanlari davlat soliq inspeksiyalari boshliqlari hamda viloyat elektr tarmoqlari korxonasi rahbari ishdan olindi. Ularning ba'zilariga nisbatan to'plangan, shu jumladan korrupsiya holatlari to'g'risidagi ma'lumotlar asosida jinoiy ish ochilish masalasi o'rganib chiqilishi ma'lum qilindi. Umuman viloyat bo'yicha jami 10 ta rahbar ishdan olindi. Mas'ullarga, xususan viloyat hokimiga kamchiliklarni bartaraf etib, tadbirkorlikni rivojlantirish, mahallalar farovonligini oshirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Hamma narsani joy-joyiga qo'yinglar. Xo'p bo'ladi. Samarqandga bu yurishing bugungi natijalar umuman yarashmaydi.